Sizlarga Erkin Obul Qasım Zakkarning Yo'qdir nomli she'rini olib keldim. Birida behisob dunyo, izidan varis yo'qdir. Birini bastı qiz farzand, o'g'liga chorasi yo'qdir. Birining uyqusi kelmas, saroy salqin, to'shak yumshoq. Biri sut uyquda asnar, tegida bo'ris yo'qdir. Biri parxisdi go'shmaydin, kunalmay kundi ko'ktatqa. Birining bejirim basti, g'ajarga o'ris yo'qdir. Biri hal aytidi yozning tunurdek teptidan qaqshab. Biri titraydi jud pasli, bo'lak bir nalis yo'qdir. Biriga o'tmagay qadri hayotning baxmag'ach og'ri. Birining armini saqliq, shifaga do'st yo'qdir. Azaldan ko'rmagan olam murod maqsadga qonganni, jahon saynasining kamsiz yasalgan o'ylis yo'qdir. Aziz bilgin erishganni keyin qo'g'lab yetalmassan, umrni so'zgilisanda hayotning cho'ylisi yo'qdir.